Assalomu alaykum. Eng chiroylisi siz ekansiz shu yerda. Yo'q, yo'q, mani chiroyli bolalar mana. Trenerimiz qani, trener? Trenerimiz ham chiroyli. Mana qarang. Shuncha хайп anavi qildingiz, nima gol urolmadingiz hozir? Хайп qilganimiz yo'q. Хайп qilsak, Hammani boshqacha хайп qilamiz biz. qildingiz. Nima? U хайп deyilmaydi, u командская поддержка. Hozir bitta "Sherdor" desak, "Sherdor" baqiradi. Давай, Sherdor! Agar hozir siz deb yutqazsalar, nima qilib qo'yasiz? Nima qilib qo'yamiz? Следующий o'yinda yutamiz, inshaalloh. Nima bo'ldi? Nimaga yutqazib qo'ydinglar? Ha, endi har doim yutqazish bo'ladi, yutish bo'ladi. Maydonga to'p aynala, maydon tekis deganlaridek, kimdir yutadi, kimdir qoladi. Vaqt yetmay qoldi, to'g'rimi? Nasib bo'lsa, keyingi safar albatta g'alaba qozonamiz. Oqlaymiz. Bo'ldi, kutib qolamiz. Nimaga, hayajon bormi? Nima Ha, bor? birinchi o'yinimizda sal hayajonimiz bor. Lekin qo'rqyapsizlarmi Blackstone? Yo'q, qo'rqish yo'q. Просто birinchi turimiz, baribir hamma komandada hayajon bo'lishi mumkin. Biz настрой bilan, zo'r bilan kelamiz. Qolamiz. Hammaga rahmat, sog' Rahmat, bo'linglar. sog' bo'ling.